kun mana shu turgan bo'ldi. Ana oladigan bo'lsa toza kraskalarga javob berdi, xarajat yo'q mashinani. Mana shu yerda ozgina ish qilingan joyi bor ekan. Qarang, 500 km yurish uchun necha pullik bunga propan qo'yish kerak? Ha? 400 dan oshiqa, necha pulga zapravka qilsa 400 dan oshiqadi. 100 ta. Firma nomi de ekan, qancha pul to'landi mashinani? To'lan bo'lmadi. Hammasi to'lan bo'lingan, qolmagan pulni. Men faqat Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun haftaning yakshanba kuni, 13-sentyabr. Biz Jizzaxning Osiyo mashina bozoriga yetib keldik. Bugungi mavzumiz birinchi qism, ikkinchi qism, uchinchi qismlardan iborat bo'ladi. Mashinalarning narx-navosini sizlarga tanishtirish azizlar. Kuningiz xayrli bo'lsin, yangi kuningiz omadli bo'lgan holda videomizni boshlaymiz azizlar. Agar siz kanalga yangi bo'ladigan bo'lsangiz, pastda podpisasi tugmasi bor. Podpisa tugmasini bosib, bemalol obuna bo'lib qo'ysangiz, xudo xolasi yangi videolarimiz kelib chiqadi. Bemalol o'tib ko'raverasiz azizlar. Bu masalani videomiz boshladik. Sog' bo'lsin azizlar. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Nexia 2 ning 1.6 motori, 16 klapanli konditsioneri, bez konditsioner. Bez konditsioner, ikkinchi reduktor bor ekan, ikkinchi pokoleniya reduktor, akkumulyatorning holati yangi, ABS sistemasi, gidravlikali rul. Mashinada mana mashinaning rangi qora. Так. Balonlarga keladigan bo'lsak, balonlari yap yangi. Salonning holatiga keladigan bo'lsak, eslatadi. Mana mashinaning saloni prostoy salon ekan, bez konditsioner. Yurgan holati bilan tanishadigan bo'lsak, 177 ming yurgan ekan mashina. Mana mashinaning holati, poliklari tashalgan, mexanika magnitofonlari radnoy. Mana orqa tomondan ko'rinishi. Mana sizda chexol. Chexol qoplangan mashinaga. Orqasi ochildimi aka? Так, mana orqa holat 100 talik metani bor ekan. Mana zapaskasi tashlangan orqasida. Mana orqa ko'rinishi holati. Bu bana yapıp koyamız. Yan baştan görünen halatı. Maşinenin halatı. Bana acıda. Petno kraskası kelimesi. Hayırlı petnosu var. Hemen top tazı. Maşine top tazı yıkan. Varyantı kelimesi var mı? Varyant var mı? Barter yok. Fakat nakh pulga. Xada o'yla qilingan. Hamma xarajat yo'q mashinani. Umuman xarajat yo'q. Bozor qancha qildi? 50 yaqinlashib qoldi narxiga. 58 bo'ladigansiz, beraverasiz. Nomeringizni ayting aka. 97lik. 215. 49. 62. Azizlar, ushbu raqamga telefon qilib qo'shimcha ma'lumot olishingiz mumkin. Mana azizlar, to'rgan bo'ldi. Bular masalaga qila olmas. Ana oladiganlar telefon qiladi azizlar. Mana. Bu yerga 100 so'm chiqarasiz, azob tusha savdo. Azizlar, mana Nexia 2, Nexia 3 so'raganlarga Nexia 3 ning ikkinchi pozitsiyasi ishlab chiqarilgan yili 2020-yil. Mana motori keladigan bo'lsak, motorning 1.5 16 klapanga ega, akkumulyatori holati yangi. Xullas motori mana ko'rib turibsiz, yangi holatda ABS sistemasi, gidravlikali rul, konditsioner shu mashinada mavjud. Balonlarning holatiga keladigan bo'lsak, balonlari yangi ekan, yangi o'zini radnoymi baloni? 15lik qo'yilgan, yumshoq balon qo'yilgan. Salon bilan tanishadigan bo'lsak, azizlar, mana salonlari o'zining salofani bilan qoplangan, mana polik tashalgan mashinaga. Ko'rib turibsiz, hozir yurgan holatini ko'ramiz. Yurgan holati 5600 yurgan ekan, mexanika. Orqa holatni tanishadigan bo'lsak, mana orqa holatining ko'rinishi. Так, bunda gaz balon yo'q ekan. Benzinda yurar ekan. Nimasi bormi? Zapaskasi. Zapaskasi tashalgan, mana ko'rib turibsiz azizlar, mana mashina ideal holatda ko'rib turibsiz. Petno kraskasi keladigan bo'lsak, petno kraskasi hamma joyda topdi, to'g'rimi? Chizilgan joylarim yo'q. Xo'p, narxi keladigan bo'lsak, bozor nima dedi? 8000 qildi bozor. 8000 qildi. Ha, bermadi. Yaxshi narx qildi-ku 8000 qilgan bo'lsa. Hali borda hozir. Hali bormi yana?
8.5 bilan bo'lsa. Qana xarajati bor? Qo'shimcha xarajati yo'q mashinaning umuman. Qo'shimcha xarajati yo'q. Xudo xolasa 8000 qilgan bo'lsa, bermagan bo'lsangiz, avval qo'sh ustiga bir 100-200 qo'shib berib yuborasizmi? 8.3lar bo'lsa, 8.3larmi? Azizlar, agar ushbu mashinani yoqadigan bo'lsa, bemalol egalar telefon qilib qo'shimcha ma'lumot olishingiz mumkin. Variant keladigan bo'lsa, variant bormi aka? Variant yo'q, faqat naqd pulgan. Boshdan 3000 ni bo'lib beradigan bo'lsa-chi? To'g'ri kelmaydimi? Barter yo'q. Nomerni aytib o'ting. 94lik 194 94 33. Azizlar, ushbu raqamga telefon qilib bemalol ma'lumot olishingiz mumkin. Mana top toza Nexia 3 ning 2-chi versiyasi 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Rahmat aka, savdoz bersin, sog' bo'ling. Azizlar, Cobalt avtomashinasi ishlab chiqargan yili 2015-yil, Cobalt'ning 2-chi pozitsiyasi. Motori keladigan bo'lsak, akkumulyatorning holati yangi, 16 klapan 1.5 motor, gidravlikal rul ABS sistemasi, 2-chi pokoleniya gazi mavjud ekan, konditsioneri bor ushbu mashinada. Mana mashinaning holati. Balonlari keladigan bo'lsak, balonlari yangi, yumshoq balon qo'yilgan. Mana aka, petno kraskasi keladigan bo'lsa, petno kraskasi qayerda bor? Toza hamma joy. Usta kelib ko'riladi. Agar bironta bir joyda petno kraska bo'ladigan bo'lsa, nevrolog, ular hammasini olib ko'radi. Hammasi ko'raveradi. Aybi yo'q. Azizlar, aybi yo'q mashina ekan, petno kraskasiga javob deb aytishyapti. Salonlar bilan tanishadigan bo'lsak, mana salonlarning holati elektr oyna ko'targich, polik tashalgan mashinaga. O'zining radnoy chixoli yurgan holati 145 ming yurgan ekan mashina. Mana o'zining hammasi o'zining radnoy. Mana orqa tomondan ko'rinishi mexanik ushbu mashina 2-chi pozitsiya. Mana azizlar. Mana baloniga keladigan bo'lsak, 90 talik gaz baloni bor ekan, zapaskasi. Oshish qiyin bo'lyapti. Zapaskasi tashalgan, bor ekan zapaskasi. Hoppa, yop qo'yamiz. Mana azizlar, mashinaning holati petno kraskasiga javob deb aytishdi. Qo'shimcha xarajat yo'q mashinani. Olinadi, miniladi. Variantlar keladigan bo'lsak, variant bormi? Yo'q. Faqat naqdga, barter ham yo'q. Boshdan 3-4 ming beradigan bo'lsa, hozir xalta pul yo'q-ku. Azizlar, eshitib turibsiz, faqat naqd pul kerak ekan. Bozor necha pul qildi mashinani? Birinchi bozor. Ha? Katta aka, bozor necha pul qildi mashinani? Hali qilgan yo'q. Hali qilgan yo'q. Aytilishi? 80 ming. Aytilish 80 ming. Xudo 7.5 larga bitadi-a, ko'kidan. Bitmaydimi? 708 ga bitadi. Mana azizlar, agar ushbu mashina yo'qadigan bo'lsa, toza kraskalarga javob dedi, xarajat yo'q mashina. Nomerni aytib o'ting. Nomer yo'q, o'zing gaplasha bor. Ha, bu oladigana qanday siz bilan bog'lanadi? Do'stlar, Malibu'ning 2-chi pozitsiyasi, ishlab chiqarilgan yili 2016-yil. Motori keladigan bo'lsak, motorning hajmi 2.4, akkumulyatorning holati. Akkumulyator yangi ham emchi? Almashtirganmi akkumulyatorni? O'zini kiratmay? Yo'q, yangi qo'ydi. Yangi qo'yilgan ekan. ABS sistemasi, gidravlikal rul, nechinchi pokoleniya gazi? Gaz 4. 4-chi pokoleniya gaz. Reduktori qaysi tomonga joylashgan? Mana. Mana azizlar, mana reduktor joylashgan, mana ko'rib turibsiz, ABS sistemasi, konditsioner mavjud mashinada. Ushbu mashinamizda balonning holati bilan keladigan bo'lsak, balonning holati yap yangi. Xo'p. Qo'shimcha xarajatlar keladigan bo'lsak, mashinaning qo'shimcha xarajatlari bormi? Yo'q, yo'q. Qo'shimcha xarajat yo'q. Olinadi, miniladi faqat. Moylari almashgan. Xadoy qilinganmi? Yo'q. Xadoy qilinmagan, hammasi radnoy. Qo'shimcha xarajat umuman yo'q ekan sizlar. Mana salon bilan tanishadigan bo'lsak, azizlar, mana elektroniya ko'targichlar, ko'rib turibsiz salonning holatini. Poliklar tashalgan, abagrev sideniya. Sideniyasi abagrev? Qizimaydi-a? Ha. Azizlar, mana ko'rib turibsiz, cruise control bor ekan. Yurgan holati bilan tanishadigan bo'lsak, yurgan 88 ming yurgan ekan mashina. Mana azizlar, o'zining audio sistemasi, chixollar o'ziniki radnoy. O'chirib qo'yamiz. Orqa ochadigan bo'lsak, orqasini ochaveraylik. Mana azizlar, salonning holati. Kattakka orqani ochaveraylik.
Mana salonning holati. Hop, petno kraskasi keladigan bo'lsak, petno kraskasi yo'q, hamma joy top-toza. 100 talik balon. Xullas azizlar, 100 talik balon bor ekan mana. Orqasini ochib ko'radigan bo'lsak, zapaskasi tashilgan, hali zapaskasi yap-yangi ekan mana. Mana mashinaning holati. Mana azizlar. Petno kraskasi yo'q, hamma joy toza, xarajat yo'q. Xo'p, bozor nima dedi mashinani? Aka, mana shu tomonda ozgina nimasi bormi, ish qilingan joyi bo'lganmi deyman? Shu tomonda. Bo'lsa bor. Mana shu tomonda ozgina ish qilingan joyi bor ekan. Azizlar. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, bozor. Bozor nima dedi? Katta aka? 13 ming. 13 ming so'radi bo'lsa, bermadingiz. Yo'q. Aytilishi qancha bo'lyapti endi? 13.5. 13.5 bo'lsa beraverasiz. Variant keladigan bo'lsa, barter yo'q, variant yo'q, faqat naqd pulgami? Nomerni aytib o'ting. 99lik 478 83 06 01. Azizlar, agar ushbu Malibu avtomashinasi yoqadigan bo'lsa, bemalol qo'shimcha ma'lumot olish uchun egalaridan telefon qilib so'rasangiz bo'ladi azizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar Captiva avtomashinasi 2012-yil Captivaning 2-chi pozitsiyasi. Motori keladigan bo'lsak, akkumulyatori yangi. Akkumulyatori yangi. Kecha qo'ygansa, motor 2-3, 3-a? Motor 3. ABS sistemasi, gidravlikal rul mavjud. Nechinchi pokolenya gazi? 5-pokolenya. 5-chi pokolenya propan bor ekan. Так, reduktor qayerda joylashgan? Mana oldingda turibdi, mana reduktor ichida. Bo'l, mana bu tomonda reduktor joylashgan ekanizlar, mana mashinani ko'rib turibmiz. Xo'p, petno kraskasi keladigan bo'lsa, qayerda petno kraskasi? Bizda bunda qirilgan joyi bor, bu. Ha, qirilgan joyi. Mana azizlar, bitta mana shu tomonda qirilgan joyi bor ekan mashina. Qolgan joylarga javob, ha? Kraska tegmagan hech qayerga. Urilgan, turtilgan joylari yo'q umuman. Mashinaga javob, ha? Usti olib kelib ko'riladi, tashaladi. Mana diskasi keladigan bo'lsak, balonlarning holati o'rta holat. 20 balon. O'rta holatda ekan. Xo'p, salonni tanishadigan bo'lsak, avtomat korobka azizlar, elektr oyna ko'targichlar. Yurgan holati 132 ming yurgan ekan azizlar mashina. Mana azizlar, mashinaning holati chexol qilingan, poliklar tashalgan. Mana azizlar, ko'rib turibsiz, avtomat korobka. Orqa ko'rinishi bilan orqa ko'rinishini ko'rsatamiz. O'zining pardasi bor-a? Mana azizlar, orqa ko'rinishi. Orqani bosib o'rasmi? Mana azizlar, orqa ko'rinishi. Buni gaz pastda joylashgan bo'ladi. Propan 60 litr. Mana bu tomonda mana propan joylashgan ekan. Mana ko'rib turibsiz. Mana mashinaning holati. Qo'shimcha xarajatlar keladigan bo'lsa, qo'shimcha xarajat bor mashinada? Qo'shimcha mendan qayda? Oldiga tur qilaman desa $1000 fara bilan bufer almashtiradi, bo'ldi. Xullas, hamma tomon tur qilingan. Qo'shimcha xarajati yo'q umuman. Umuman xarajat yo'q ekanizlar mana mashina. Xo'p, bozorga keladigan bo'lsak, bozor so'rashdimi aytilibdi? So'rashyapti. Bu yoq endi o'zlaridanmi, xudo xolasa yo tek tirishlikdanmi? O'zimizga tirishlik sotamiz. Azizlar, mana varianti keladigan bo'lsa, variantga ko'ramizmi? Devo bo'lsa almashtiramiz. Ha, misol uchun Nexia 3 bo'ladigan bo'lsa, berib almashib ustiga ozgina pul ber. Любой mashinaga bora. Любой mashinaga bo'ladigan bo'lsa, xo'p, naqd. Yaxshi bo'lsa mingan. Sasiyangiz yaxshi bo'lsa, xo'p, qarang, bitta zapravka endi necha kilometr yuramiz mashina? Mana propanda bo'lsa 60 ta zapravka bo'ladi, где-то 500 km daliga. 500 km zo'r ekan-da. Hatto 2 litr benzin yoqadi. 5-chi pokolenya ana ejektor kuymasligi uchun yevro variant propandagi. Shahardachi bo'lsa 450, 400 mana shunaqa. Qarang, 500 km yurish uchun necha pullik bunga propan qo'yish kerak? Endi propan 2700 dan bo'lsa 180 ming, 150 ming mana shunaqa. 150 ming qo'ysa 500 km yuradi shu mashina. Hozir propan narxi ham qimmat bo'lib o'ynab yotadi-da, 3 mingga chiqib ketadi, 3 mingdan 2.5 mingga chiqib qoladi mana shunaqa tasda. 3 mingga chiqqanda 180 ming zapravka qiladi. Ana 5 litrmi, 1 litrmi, 3 litrmi benzin tashab. Ana azizlar, ma'lumotlar eshitdingiz. Xo'p, endi narxi keladigan bo'lsak, endi xudo xolasa oxirgi narxni aytib o'tiring, katta aka.
17 ming deyapti-da, kelishiramiz. Ha, xudo bo'lsa 15 yarmiga naqd sanagan bo'lsa ketadimi? Ketadi 15 yarmiga. Azizlar, agar ushbu mashina sizlarga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon nomerlarini qoldiramiz. Nomeringizni aytib o'ting. 91 208 98 88. Azizlar, ushbu raqamga telefon qilib qo'shimcha ma'lumot olishingiz mumkin. Barterga boragan mashina. Mana variantga mashina so'raganlar uchun mashina. Sog' bo'ling, omon bo'ling, ishingizga omad. Aziz do'stlar, Malibu so'raganlarga mana 2014-yilning 2-pozitsiyasi Malibu avtomashinasi. Xo'p, motor bilan tanishadigan bo'lsak, hozir motorini ochib ko'ramiz. E, 204 motor, akkumulyatorning holati chang bosgan ekan, lekin yangiga o'xshabdi akkumulyatori. ABS sistemasi, gidravlikali rul, 4-chi pokoleniya reduktori bor ekan mashinada, konditsioner bor mashinani. Mana mashinaning holati. Balonlarning holati 20 duyumli saka diskasi bor ekan. Narxi 200 dollarlik bo'lsa kerak diska, saka diska. Narxi 200 dollarlik saka diska bo'lsa kerak. Ha. 200 dollarlik saka diska narxi, mana ko'rdingiz narxlarini. 1000 dollarlik saka diska. Yo'q-ku? Ha, 1000 dollar. Salon bilan tanishsak bo'ladimi? Salon bilan tanishib olaylik. Mana salonni tanishtiradigan bo'lsak, azizlar, uzr bezovta qilib qo'ydim. Mana azizlar, mana shu holatda ko'rib turibsiz, poliklar tashalgan, poliklar tashalgan, yurgan holat bilan tanishadigan bo'lsak, yurgan holati qancha buni? 96 mingmi? 96 ming yurgan ekan mashina. Mana o'zining audio sistemasi yarim koja bilan qoplangan, ya'ni ustidan chiqqol ham qoplangan ekan shu mashinaga. Mana orqa tomonini tanishadigan bo'lsak, mana orqa tomonning ko'rinishi. Mana azizlar. Orqani ochadigan bo'lsak, orqani ochib yuboring, orqani. Orqani bosib yuboring. Mana mashinaning holati. Orqa. Ha, ochildi. Mana orqa holati 100 talik metam bor ekan. Zapaskasi tashalgan. Mana azizlar, orqa ko'rinishi. Mana mashinaning ko'rinishi. Mana o'sha eshik tomonda petnosi bor, ha? Shuning uchun udar yegam deyman shu tomondan, bir. Mana azizlar, mashinaning ko'rinishini ko'rib turibsiz. Xo'p, yana qaysi tomonda kraskasi bor? Boshqa joyda yo'q. Bitta mana shu tomondami? Oldidachi? Boshqa urgan turtgan joyi yo'q. Ustiga kelib tashaladi, ko'riladi. Agar bunda AB bo'lsa, o'tib beriladi yana. Bo'ladimi? Mana sakajkadan ko'rib turibsiz. Xo'p, narxi keladigan bo'lsak, bozor nima deydi bunga? Mana azizlar, mashinaning holati. Bozor necha pul so'radi? Har so'ragan yo'q-a, aytilishi? 14 ming aytilishi. Variantlarga bormi? Barterga. Qani barter yo'q. Variantga boshiga necha pul berish kerak? 9000 berishdi. Nima pasport 5000 berib qolgan bo'lmay bo'lib bersa bo'lmaydimi? 9000mi? 9000 bersangiz azizlar, variantga bor ekan. Ha, aka, mashina sal kelishib yorak, mana tomonda ham ozgina nimasi bor ekan. Nima bu? Shikoyat emasmi? Ozgina chizilgan joylari. Aka, narxini kelishtirib ayting. Naqdga bo'ladigan bo'lsa 12500 ga ketadimi? Naqdga. Naqd sanaydigan bo'lsa. Borish 14 mingmi? Ha, azizlar, eshitib turibsiz, agar yoqadigan bo'lsa, bemalol ma'lumot olishingiz mumkin. Nomeringizni aytib o'ting. To'qsonlik? 180. 88-81. Keyin ham bitta gap, bitta zapravka qilganda necha kilometr yuradi mashina? Zapravka bilan ha? 400dan oshiqqa. Necha pulga zapravka qilsa 400dan oshiq yuradi. Qancha qilasiz? 100 talikmi? 100 talik to'ldirsa 400dan oshiq yuradi. Azizlar, mana ko'rib turibsiz, mana mashinaning holati. Agar yoqadigan bo'lsa, bemalol telefon qilib qo'shimcha ma'lumot olsangiz bo'ladi mashinani. Mana ko'rib turibsiz, mana azizlar. Azizlar, mana Lada X-Ray Crossning, Lada X-Ray Cross, mana mashinaning holatini ko'rib turibsiz. Ishlab chiqarilgan yili 2019-yil. Motor bilan tanishadigan bo'lsak, bu mashinaning motori 1.6 bo'lishi kerak. 1.6
Nissan motor ekan, 1.6 motor, akkumulator yangi, gidravlikali rul, ABS sistemasi, konditsioner, ushbu mashinada mavjud. Balonlarning holatini tanishadigan bo'lsak, balonlari almashgan ekan, yumshoq balon qo'yilgan ekan ushbu mashinaga, 17 dyum diskasi. Xo'p, petno kraskasi keladigan bo'lsak, qo'shimcha xarajati yo'q mashinani? Yo'q. Xo'p, firma nomida ekan, qancha pul to'landi mashinani? To'lanib bo'lingan. Hammasi to'lanib bo'lingan, qolmagan puli. Men faqat bitta farmina qilish kerak ekan mashinani. Shunday. Xo'p, petno kraskasi kerak, hech qayer urilmagan, tutilmagan, hamma joyi top-toza. Tinniq. Ha? Mashina egalaridanmi yo tirichlikdanmi buyog'i? Ha? Tirichlikdanmi egalaridanmi mashina? Tirichlik. Tirichlik degani olib sotarlar. Egalari bu mashinani o'zi sotib, ha, qarach. Sotamizda boshqa mashina. Ha, tirichlik. Xullas tirichlikda ekan mashina. Xo'p, mashinaning ichki holati bilan tanishadigan bo'lsak, azizlar, mana elektroyna ko'targichlar, kolonkalari yon boshda, polklar tashalgan. Mana bunda X-ray Cross shu moslamalari bor, chexol o'ziniki. Barlari ko'rib turibsiz, mana orqa ko'rinish kameralari yo'q, yurgan holati bilan tanishadigan bo'lsak, qancha yurgan katta aka bu mashina? Mashina qancha yurgan? Yurgan holati. Kilometrni bilmayman. Kalit yo'qmi? Mana kalit. Hozir yurgan holatini ko'ramiz. 78 ming yurgan ekan mashina, 78 ming deyapman, 78 yurgan ekan. Mana azizlar, qani ketdik kanali. Mana azizlar, mana ko'rib turibsiz mashina saloni, mana orqa tomondan ko'rinishi salonni. Orqasini ochib ko'raylik, knopkani bosib yuboring. Yo'q. Va o'ziniki bor, ha. Mana azizlar, orqasini tanishadigan bo'lsak, ushbu mashinaga gaz balon o'rnatmagan, o'zining keng 400 litr hajmiga duyumli 400 litr hajmga ega o'zining orqa bagaji mavjud, zapaskalari yon boshda bo'ladi, zapaskasi. Zapaskasi yo'qmi? Oching yo'q zapaskasini. Mana azizlar, zapaskasi tashalgan, dam kuratlari yon boshda bo'lishi kerak. Xullas mana azizlar, orqa ko'rinishi mashinani. Ushbu mashinada orqa datchiklari bor, lekin orqa ko'rinish kamerasi yo'q. Mana mashinaning holati, petno kraskasi mashinada yo'q. Mana tomonda oqligi bo'lgani uchun bilinmaydi mana mashinaning holati. Xo'p, bozor nima dedi? Necha pul so'radi bozor? Xolis so'raganda o'zi 1 soatmi bo'ldi kelganmiz. Ha, 1 soat bo'ldi. Xo'p, aytilishi qancha ular? Bu salonda narxi 158 ming yangisi. 135 deb turibmiz endi. 135. Buni afarmiyasi ham ozgina pul ketadi. Ozgina pul ketadi. Xullas 138 ming aytilishi. 138 barterga bo'ladigingiz barter bormi? Yo'q. Variantga. Faqat naqd pulgami? Faqat naqd pulga ekan azizlar, mana agar yoqadigan bo'lsa bemalol telefon qilishingiz mumkin. Nomerni aytib o'ting. 93lik 304 55 52. Bu Tashkentsk nomeriga qaysi viloyatning mashinasi? Jizzax viloyatining mashinasi ekan. Do'stlik? O'smat ekan azizlar, mana mashinaning holati ko'rib turibsiz. Agar yoqadigan bo'lsa bemalol qo'shimcha ma'lumot olish uchun egalariga telefon qilsangiz bo'ladi azizlar. Mana mashinaning holati.